Abdulaziz Abdulhaniyev degan birodarimiz. Din nima debdilar? Din Alloh subhanahu va taoloning o'z bandalari dunyo va oxiratda saodatga erishishlari uchun amal qilib yashash tarzlarini shunga ko'ra moslashtirish uchun yuborilgan ilohiy ta'limotlar majmuasiga aytiladi. Lug'atda din o'zi jazo degani. Jazo, mukofot, qarz, muomala, hisob, shunga o'xshagan bir qancha ma'nolari bor. O'shaning uchun Qur'oni Karimda Maliki yawmiddin deyiladi. Din kunining moliki. Din bu qiyomat kunini ham nomlaridan biri. Ya'ni hisob kitob kuni, jazo yoki mukofot kuni. Har bir insonning qilgan muomalasiga yarasha javob ko'radigan kunni ham nomini din deyiladi, qiyomatning nomlaridan biri. Musulmonlarga lug'at istilohidan tashqari, ya'ni iste'moldagi istilohi biz halol harom mavzularida, g'aybga iymon keltirish, hayotimizdagi ibodatlarimiz, muomalalarimiz ga tegishli mavzularda amal qilishimiz kerak bo'lgan dasturul amal majmuasini din deyiladi. O'sha dinning eng maqbuli islom dini. Qur'oni Karimning guvohligiga ko'ra. Inna dina indallohil islom. Allohning nazdida eng haqiqiy maqbul din bu islomdir degan Alloh subhanahu va taolo.